O que, cara? Antes das cutum ruar tu imagina. E aqui tô tati, tati. Yuragim og'rib qoldi. Jon zotga ham azor beraman, aka. Jon zotga tirik joy chaqir. E kuchukki mani olib qo'ydi. Yo'llar yo'qiga qo'yibdi. Buna qo'rqdan ko'rmaganman. Oka gamyoladi. Sizda qo'rqdan ko'rmaganman lekin malandsiz. Aka suv yuzi yo'q. Ana o kuchi esimdan ketmayapti. Tirik joy ku aka. E bo'ldi bo'ldi aka siqilmang. Sizda odamlar bor bo'lsin. E pasha kirmabdi. E aka u teymay aka. Shu pasha yashasin. Tirik joy ku axir. Aka odamlar buncha vahshiysizlar. Aka mana shu dvorligingizni to'xtating qarang burchakka pasha tiqilib qolgan borib quyyapti borib quyyapti jasadni qiynayapti. Sizniki inson ko'rmaganmi 30 yildan beri taksi qilaman. Rahmat rahmat. Jichcha issiq qolma shu kiyimlarimni yechib ketsam maylimi? Brat demalar. Oka o'zi siz kimsiz qayerdan kelyapsiz? İkide odamda o'yinlar va chavalab qo'yuvdim. Turmadan chiqib kelyapman. Tinchlikmi? Aytgancha meni hamma pashaga o'xshatadi. Pashaga? Sanimi? Yes, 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 yes.